Hop, assalomu alaykum hammaga. Damaschi akalar, ko'ringlar buni. Hop, Damasimizga boshqa торпедка qo'yilgan, ko'k rangda. Bunga moslab tepaga kolonkalari bilan birga полка qo'yilgan, rangini ko'kka. Hop, перетачка qilib, ko'kka moslab, полный salonni shunaqa chiroyli rangga qilib berganmiz. Hop, Malibu barlarni ko'rishlaring mumkin. Типтроник larni signal bilan harakatga ulab berganmiz. Hop, tablolar освещение bo'lgan. Ko'rib turganlaringdek chiroyli qilib USB ga to'g'irlab berganmiz. Подфарник yoqqanda xiralashib, полный освещение lar o'zgaradi. Hop, oynalari avtomatga o'zgartirilgan mexanikadan. Hop, ruchkalari полный plekka qilingan. Ошибка larni полный перетачка qilib, boshqacha qilib qilingan. Hop, sizlarni ham Damasinglarga shunaqa xizmatlar qiziq bo'lsa, o'zimizga pastdagi nomerlarga aloqaga chiqa olasizlar.